Turg'unbay akani, mana Turg'unbay do'stimizni tug'ilgan kunida mana xizmatda Abdusalom ukamiz, mana xizmatda, mana Sidiq hoji o'tiribdilar, Tohirjon, mana Turg'unboy o'zlari, mana Ma'murjon, Abduvali, mana doktor Ilhomjon, mana Haydarali, Jo'ravoshi Zikrjon, professor o'rtog'imiz Erkin, mana bu Kamila. Rahmat. Boshlayvering marosimga. Mana bugun biz shu Turg'unboy akamizni tug'ilgan kunlarida Piskent shahrida yig'ilib, shu do'stlar davrasida o'tirgan ekan, shu bitta qo'shiq qilib beraman. Sinfdoshlar haqida bitta qo'shiq qilib beraman. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Rahmat. Sinfdosh qizlar haqida. Rahmat. Turg'unboy aka, Rahmat. sinfdosh qizlaringizni eslab turing. Gulnora degan qiz bo'lardi. Esimda o'sha damlar. Uchar o'gilarlar. Kimki sevsa birinchi marta, dunyoda u baxtiyor inson. Ana. Kimki sevsa ikkinchi marta, Mayli, mayli. Bittasini olib qoling, doktor. Bu yoqqa uzatib. U shubhasiz devona nodon. Ha yasha. Mana, mana. Kimki sevsa ikkinchi marta, u shubhasiz devona nodon. Rahmat. Qaylardasan birinchi sevgi, Mang bering, mang bering. qaylardasan sinfdosh qizim, Keladi, olib kel. qaylardasan birinchi sevgi, qaylardasan zamondosh singlim. Rahmat. O'zing yo'l, o'zing. Olamiz, mana, bo'ldi. Men shundayin nodonlardanmiz. Ah, Biz shundayin nodonlardanmiz. Til uchida so'zlab kulamiz. Yulduzlar u oy quyosh kabi yonamiz u tezda so'lamiz. Rahmat. Qaylardasan birinchi sevgim, Rahmat. qaylardasan sinfdosh qizim. Rahmat hoji aka sizga. Rahmat. Sevgim, qaylardasan zamondosh singlim. Rahmat. O'zing eding ishongan bog'im, Voy yasha. qiynalganda suyangan tog'im. Sen bor bo'lsang yo'q armonim, qaylardasan bevafo yorim. Sen bor bo'lsang yo'q armonim, qaylardasan sinfdosh qizim, qaylardasan birinchi sevgim, qaylardasan sinfdosh qizim, Rahmat. Rahmat. Qaylardasan sinfdosh qizim. Qo'shiqlar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Rahmat.